Mana buni chiqarib tashla. Nima o'ynaydi men bilan. O'ynaydi mana shu bola men bilan. Aytyapman men, hech kim o'ynamaydi, hech kim o'ynamaydi sen bilan. O'ynaganni sikaman. Kim bo'lsang. Yo'q. Kechgacha bo'lsa ham sen bilan подбор da turaman. O'yinga Ja kirganni unaqa deb sikaman. tashlamang, aka. Man подбор dan qo'shildim, ja unaqa sikib tashlayman, pikib tashlayman demang. Bo'ldi. O'ynamang, mani qizim desangiz bo'ldi, tushunamiz, aka. Yo'q, братан, o'ynam. Kim bilan qo'shmayman hech kimni. Yo'q, bo'ldi, aka, muammo yo'q. Просто unaqani sikaman deyish shart emas, aka. Mani muomala qilsangiz tushunamiz, u erkak kishimiz, aka. Yo'q. Просто hozir asabim buzilyapti-da, брат. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, Urushmaylik, aka. chiqib keting, брат, подбор dan. Yo'q, bo'ldi, aka. Biz ham bilmadik-da, просто sizni qizingizligini подбор dan qo'shildik, aka. Okey, подбор tashlab o'tiribdi-da bu. Ha, bo'ldi. Mayli, akalar, charchamanglar, kelishib olinglar.